katta yerdan katta yergan. Kel bir maydan termalarda qayta yana kirimilday. Yegirdik yildik biz, yilda davr sürdük biz. O'zbek madaniyati kuniga Moskvalarga keldik biz. Shunday sharoitlar yaratgan yurtboshimiz yuzlardan oshib yursin. Bahor kelsa ochilsin bog'larimning gullari, gulni ko'rib sayrasin bog'im bulbullari. Obod bo'lsin o'zbekimday Rossiyada yillari. Moskvalarga keldi shuncha san'atkar